Assalomu alaykum. Labo ishqibozlari, Baho shaxmat klubining a'zolari. Akamizni ko'rib qoldim. Mana Davron Tesh akamizni. Assalomu alaykum. Nima gap? Yaxshi. Kayfiyatlar yaxshimi aka? Rahmat aka, Bozorda rahmat. Обзор lar qilib yuribsizmi? Ha, rahmat. Обзор larmi? Kanalda nomi? Baho shaxmat tuning. Bahosh Avtotuning Ha. Kanali obunachilari layk bosib qo'yasizlar, videolar, katta videolarga ertadan layk bosib qo'yasizlar. Kanalga mehmon bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Qiziq qiziq videolar chiqadi. Ana shu labo yasashmi, ha? Yasab berish xizmatimi, xullas hamma narsa mana shu kanalda ham chiqadi. Xudo xohlasa, akalarim, yangilik bo'ladi, xudo xohlasa, mana shu hafta akamizni mehmon qilamiz, xudo xohlasa, kanalimizni rivojlantirishga, odamlarga manfaatli bo'lishiga bitta video ochamiz, xudo xohlasa. Chiroyli chiroyli videolar kutib qolinglar. Biz o'zimizdan ham, bulardan ham chiqadi, xudo xohlasa. Komment qoldiringlar. Jo'natib beringlar do'stga.